Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Data o'quv markazi. Bugun Godox S30 modeli haqida gaplashamiz. Bu uskunani yoqish uchun orqadagi tugmasini bosib turishning o'zi kifoya. Orqasida chunki bir donagina tugmasi bor. Hech qanday dashmaysiz. Hozir bu yerdan kam nur chiqyapti, ya'ni past darajadagi, past foizdagi nur chiqyapti. Buni o'zgartirish ham mumkin. O'zgartirish uchun LCD panelga o'tamiz. Mana shu kichkinagina televizorcha LCD panel deyiladi. Siz bu panelda 10% hamda 5600K so'zlarni ko'rib turibsiz. Hozir ular nimaga xizmat qilishini birga ko'rib chiqamiz. 10% degani bu yorug'likning foizi. Yorug'lik 0% bo'lganda u hech qanaqa yorug'lik bermaydi. Yorug'lik 100% bo'lganda uning eng kuchli darajasi bo'ladi, ya'ni ko'zingizni qamashtiradigan yorug'lik darajasi bo'ladi. Hozir bu yerdan 100%lik yorug'lik chiqyapti, ya'ni juda ham qattiq, to'g'riga yo'naltirilgan 100%lik yorug'lik. Endi 5600K. 5600K degani bu 5600 Kelvin degani. Xo'p, bu nimaga xizmat qiladi? Uning vazifasi juda ham oddiygina. Oson qilib tushadigan bo'lsak, 5600 bu oq rangdagi yorug'lik. Agar mana shu 5600 Kelvindan pastga tushadigan bo'lsa, u ko'k rangga, ya'ni sovuq rangga o'tib ketadi. Agar 5600 Kelvindan yuqoriga chiqadigan bo'lsa, u issiq sariq rangga o'zgaradi. S30 ning orqasida bor yo'g'i 3 ta uskuna joylashtirilgan. Bu zaryad beruvchi uskuna. Hozir mana bu ikkinchi uskuna haqida gaplashamiz va uni o'chirib yoquvchi tugmachasi. Hozir bundan chiqayotgan yorug'lik 100%lik yorug'lik bo'lib, 100%ga qo'yganmiz chunki LCD-da u to'g'riga harakatlanyapti. Endi siz bu yorug'likni yoyilish darajasini torroq va kengroq qilishingiz mumkin. Aynan mana shu tugma o'shanga xizmat qiladi, ya'ni chiqayotgan yorug'likni torroq qilib ko'rsatishga hamda kengroq qilib ko'rsatishga. Bu uskunani turgan shtatividan, ingichkasiga standdan yechib olish juda ham oson. Mana shu yerni brush orqali yechib olasiz. Bu uni tepaga yoki boshqa joylarga qo'yishga ham yordam beradi. Tutqichi juda ham qattiq, metaldan ishlangan. Uskunaning o'zi ham metaldan, ustki qismi plastmasdan faqatgina. Hozir mana bu tugmani qanaqa ishlashini birga ko'ramiz. Agar yorug'lik u tarafga qaratilgan bo'lsa, agar biz buni aylantiradigan bo'lsak, yorug'lik torayadi. Agar biz buni orqaga qaytarib buraydigan bo'lsak, ko'rib turibsiz, yorug'lik kengayishni boshlaydi. S30 nimaga yaxshi ko'rishadi? Chunki buning eng zo'r qiladigan ishi bir obyektni ikkinchi obyektdan ajratib berish. Asosan juda ko'p yorug'lik light panellari yorug'lik berish uchun xizmat qiladi. Bu panelning vazifasi shadow, ya'ni soya berish. Mana shu pardasini yechib olish. Uni yechib olish juda ham oson. Mana shu joydan salgina tepaga ko'tarasiz. Qattiq ko'tarsangiz uzib yuborishingiz mumkin. Salgina ko'tarsangiz tepaga ko'tariladi. O'ngga yoki chapga olasiz va osongina uni yechib olasiz. Buni ichidagi yorug'lik beradigan lampochkasining ham nomi ajoyib. Frost and Lens deyiladi. Frost and Lens degani bu muzlatilgan lampochka deyilgani. Chunki uning shakli ham xuddi muzlab turgan lampochkaga o'xshaydi. Siz aytishingiz mumkin, nimaga mana shu parda kerak? Bu pardalar kerak. Nimaga deganda, bu yorug'likni bizga kerakli darajada qaysi tarafga yo'naltirishimizni belgilashimiz uchun kerak bo'ladi. Ya'ni siz yorug'likni xohlagancha nazorat qilishingiz mumkin. Bu pardadan tashqari yana juda ham ko'p elementlari bor. Misol uchun, screamlar, har xil ranglar beradi, har xil shadowlarni, ya'ni soyalarning turlarini beradi yoki gobo setlar. Gobo setlar sizga hayotiy ranglarni, svetlarni bera oladi. Misol uchun, xonadan tushayotgan quyosh svetini ko'rishingiz mumkin. Mana shu svetni aynan sizga S30 berishi mumkin. Xo'p, S30 haqidagi barcha ma'lumotlar o'z nihoyasiga yetdi. Uning narxi bilamiz, barchangizga qiziq. Aynan mana shu Gobo setning o'zining narxi $300 atrofida bo'ladi, uning standini esa alohida $25 sotib olishingiz kerak. Mashina uskunadan foydalanishni siz Data o'quv markazidagi operatorlikka asoslangan video montaj kursining 2-oyida o'rganishingiz mumkin. Bizning kurslarimizga qabul davom etmoqda. Kursga yozilish uchun bizga murojaat qiling.